Вау, супер! Она какой сообразительный. Ana. Идем, будем снимать вот Камрон, как он. Ура! В мозаике он вообще у нас вообще пазлы собирает. А этот завидует ему. Не надо, не трогай. Халиль. Он. Voy, молодец. Он сообразительный, молодец. Mana ikkinchi Hoji Akbar bizada mana. Kenja ukamizni Elzodboyi o'g'li Hoji Akbarga o'xshagan o'rtanchi ukamiz Bekzodboyi o'g'li Kamronboy. Kamronboy? Baxki. Voy kalling, молодец. Oltindan bo'lsin, e. Baxki achom achom qilib qo'y. Молодец. Молодец. Kallang ishlayotgan san. Halil endi bizada mashinalarga qiziqadi-yu. Молодец, zub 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 da. A bu mana puzzlelarga qiziqar ekan, Hoji Akbarga o'xshab. Hoji Akbar ham yoshligida Legolar. Современные дети, если нет дома телевизора, могут посмотреть в планшете. И то этот уже планшет динозавр, блин, 7-летней давности. Сейчас 2026, 26 января. Прям какая-то именительная дата, 26.01.26. Это любимый мультик сегодня Халила, и он понравился Камрону. Посмотрите, xudo xohlasa Kamronboy, Kamron. Kamron. Katta bo'lganingda ko'rasizlar bu videoni, xo'pmi? Посмотри сюда, Камрон. Menga qara. Kamron. Молодец. Привет, привет qilib qo'y. Manga привет, привет qil. Halil. Привет, привет. Молодец. Ana, Халил, привет, привет сделай. Молодец. Привет, привет. Давай, bo'ldi. Achom, achom ko'ringlar. Два брата акробата вот. Katta bo'lganinglarda ko'rasizlar 10 15 yildan keyin. 16 yildan keyin это будет 36 и 6. 42 год, subhanalloh, inshaalloh hayot bo'lsa, inshaalloh ko'ramiz. Inshaalloh. Sizlar уже 20 yoshli bola bo'lasizlar. Уже akalaringlar, opalaringlar hammasi bola chaqali bo'ladi, kimdir уже nevaralar ham bo'lib qoladi.